Assalomu alaykum qizlar, qalaysizlar, tuzumsizlar? Men hozir Yantar o'rganib keldim. Turkiyada buni kehri bor deyishadi. Men bu для девочек, для мальчиков farqi yo'q. Juda ham foydali ekan bu. Mana brasletlari. Kattalar uchun ham, kichkinalar uchun ham bor ekan, juda ham zo'r narsa ekan. Bu sal qimmatroq narsa. Lekin juda ham foydali. Yantar o'zi ko'pchilik bilsa kerak. Hozir qizimga oldim. Mana mana bitta sertifikati bor qizlar. Sertifikatlari ham hamma narsasi tayyor. Buni foydalarini hozir sizlarga aytib o'tamiz. Foydalari ne abi buni? Og'rigan yerlarga qo'yilganda og'riq ketish. Og'rigan joylarga qo'ysanglar, og'rini kesar ekan. Keyin migrenga foydali. Nazara qarshi ko'rish. Keyin yomon nazarlarga qarshi sizlarni ehtiyot qilar ekan. Suyuq oldingi ostin bronxit bronxitga allergik tedavisinda uchun bo'yin bo'g'ziga qo'llanilish. Narabi, sen öyle bir söyledin ki anlamadım ben. Soğukatken ile de kegen guatr keseligi bronxit, astma, kegen alergiyası varlığı işletiladigen yani ki takıladigen narsayken bu. Agar chap taraf qo'lingizga taqsangiz, vujudingizdagi elektrik olar ekan, keyin stressni kamaytirar ekan qizlar, mana shu tosh. Hozir men qizimga olganim mana bitta. Ab shuni ochib ko'rsatamiz. Ya'ni sizlarga foydali vlog bilan olishga harakat qilaman qizlar. Mana qizimga olganim. Mana shunaqasidan oldim. Ey, buni bu yerda har xili bor qizlar. Bular gerçekmi peki? Hepsi gerçek. Mana men bilayam original. Buni ismi neydi? Bunun ismi neydi abi? Mana kattalari ham bor, har xili bor ekan buni ham. Gramajiga qarab ekan buni, mana 116-202 inji, bu inji xullas. Mana 1503 lira, ya'ni 100 dollardan ko'proq narxlari. 333 lira narxlari xullas mana shunaqa ekan. Bu yerda faqat foydali toshli qizlar. Uzr. Sochlari mana qilib bo'ldi. Ular xullas hammasi foydali toshli qizlar. Aha, göstereceğim. Keyin mana bitta zirela bor. Bu zirela ham foydali. Toshlardan qilingan ekan. Ya'ni yer yuzdan, ya'ni tog'larning orasidan chiqqan toshlardan shunaqa ekan. Shunaqa deb aytishdi menga. Bu tasbehlari qizlar. Hadiga ham oshlar zo'r. Mana mana bitta mandaqa toshlar ham bor. Mana mana bitta narxlar yozilgan 90 lira 136 200 lira 202 lira. Har xil toshlar, mana bu 100 ga asosan ishlatiladigan tosh. Bu 70 lira ekan. Mana bunaqasi ham bor 95 lira, mana bunaqasi bor 38 lira. Mana 123 lira. Foydali toshlar xullas. Mana 100 massajlarga, 100 yogalarga zo'r narsa, kremlar surib massaj qilib o'tirishingizga yulduz toshi, kristal, opalit, pembe quartz, onyx toshlar. Xullas, uspokoyishi narsalar ekan bular. Keyin mana mana bitta har xil anaqalari ham bor. Bo'yningizga osib oladiganinglar ham bor ekan. Mana bitta braslet har xillari bor. Hamma yog'i tosh qizlar. Как, кстати, мен бітті шу бүйені көрсетіп білем, осы бітті қоттайым, қоттайым, олдым қызлы. Мен әмдіқі тошылайым бөрген фойдалы. Сәнім бір.
Kehri var, sertifikası yok. Yok yok da bunu. Onu da çek. Hemen hemen bu kehri var sertifikatı. Litvanya'dan gelirken bu. Sertifikatı bilen birge oldum. Buraya mı oldum ben kızlarca? İmam bu kızım ikiydi. Esin de bulsa. Kula şunları oldum kızım. Faydalı narsalı oluyla. Oddiy narsa taqqandan ko'ra shunaqa foydali narsa olganman da yaxshi. Ikkinchi qizlar mana buni injillarni anaqasi ham bor ekan. Narxlari ko'rganingizda 117, 130, 95, 160, 80 lira. Mana keyin mana anaqalari bor ekan 338 lira. Mana shunaqa narsalar olinglar. Kıstaycı kızla bir optumca. Dona gelse narxı başkaçı. Optum gelse başkaçı. Ben hazır anı iki tanesini aldım. İki tanesi gecede 70 dolarla atrafıdı. Doğru geldi kızla. Şuna kadar yapılar. Allah kâmanat bileyle, özüyle ehtiyat bileyle, yaş bileyle inşallah. Görüş nasip kısım.